Muhterem azizler, bugün yaşlarını zararlı illetlerden himoya kılıç dinimizin talebidir deyip nomlanadi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Uşbukun biz sizni dininizni kamil kıl birdük. Biz sizge nametlerimizni mükemmel kıl birdük. Ve bu dinge kirgenlerden biz razı bulduk. Mezmunu da Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge ayet nazil bulgen idi. Muhterem azizler, dinimiz şunaka bir garra din iken ki, şunaka bir abadul abadke ketedigen din iken ki, hamma zamanlarda, hamma asırlarda, hamma tizimlerde özünü, taravatını, özünü ustuvarlıkını namayiş etip borar iken. Ya tövbe, bir yarım min yıl aldın hem İslam dini özünü ustuvar gayelerini eyter idi, hazırım eyterdi. Bundan keyin ham qolmaydi bu holatda. Al islomu yazidu va la yanqusu. Islom dini ziyoda bo'lib boraveradi. U nuqsonga uchramaydi. Nuqsonga uchrasa-chi? Nuqsonga uchragan kuni qiyomat bo'ladi. Bilib qo'ygin mo'min. Bilib qo'ygin, anglab qo'ygin. Bizni Alloh taboraka va taolo nasib etgan shu dinga hidoyat etgan Robbimiz o'zini dinini himoyasini qilib qo'ygan. Ayni paytda bugungi mavzu zamonaviy illatlardan bo'lgan katta bir dardlardan bittasi yoshlarni zararli illatlardan himoya qilish, tarmoqlardan himoya qilish borasida bo'ladi. Muhterem cemaat, bugünkü kunda yaşlarının türlü mafkuravi tasirler nişanıga eylenişi ve türlü akımlarga kirip kalışlarının asasi sebepleri dini ilimlerini örgeniş için münasip ustaz tenlemeslik, işanuçenlik, ayrım hallarda kayserlik ve şan şükretke tez ege bolişke hareket kılıçliklerdir. Hiçbette bir tez kere gibi yok, doğru gibi, asaslı gibi, hakikatte. Beparvoligi, be'tiborligi, bu narsani chuqur anglamasligi, yana hoyi havaslarga, shuurlarga berilishi, hissiyotlarga berilishini natijasida shu tomonga o'tib qoladi. Oddiy narsalar bilan o'tib qoladi. Birodarlar, har qanaqa halokat oddiy masalalar bilan boshlanadi. Esingizdan chiqmasin. Har qanaqa halokat katta falokatlar Oddiy narsalar bilan boshlanadi. Bu omillardan esa buzg'unchi g'oyalarning tarafdorlari unumli foydani qolmoqdalar. Hozir bu yerda kichikroq ma'noda aytib ketyapti. Bu omillardan esa buzg'unchi g'oyalarning tarafdorlari deb aytilyapti. Buzg'unchi g'oyalarning tarafdorlari emas, buzg'unchi g'oyalarning mualliflari. Odam o'ylayaptiki, bu o'zidan o'zi shunaqa o'qib qolganmi? Yo'q. Buni orqasidan institutlar ishlaydi. Milliard narsalar sarf bo'ladi. Mo'minni yiqitish, tarqatish, yo'qotish uchun hech buni kerak yo'q, buni berkitishni, xas qo'shlashni kerak yo'q. Ey birodarlar, hamma narsani odam o'zini nomi bilan tash kerak. Musulmonchilikka, dinimizga dushmanlik ancha yildan beri ko'rinadi u. Uni qiladi uni, tashkil qiladi uni. O'zidan o'zi chiqib qolmaydi. Faqat ahmoqgina uni o'zidan o'zi bo'lib qopti deb o'ylaydi. Faqat ahmoq odam o'ylaydi, shunaqa, shunaqa bo'lib qopti. Shunaqa bo'lib qopti. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. U tashkil etiladi. Muqaddas dinimiz shuning uchun ham farzandlarimizni ham jismoniy ham ma'naviy ta'lim tarbiyasiga kuchlik ahamiyat berishga undaydi. Xususan Qur'oni Karimda mingdan ortiq oyatlar odob, axloq, tarbiya va ilmga aloqadorligi insonning barkamolligiga yetaklaydigan mezon bo'lsa, farzand tarbiyasiga ham alohida e'tibor qaratilishi dinimizning naqadar mukammal ekanligini ko'rsatib beradi.
Ayetini okuyunuz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون Ey iman keltirganlar, o'zingizni va ahli ayolingizni yoqilg'isi odamlardan, toshlardan bo'lgan olovlardan saqlang. Ey iman keltirganlar, o'zingizni, ahli ayolingizni, avval o'zingizni, ahli ayolingizni otashi, dovzoqni otashi odamlardan bo'lgan, toshlardan bo'lgan yonilg'isi odamlardanmish ya to'g'a. Ana o'zam bilamiz. Birodarlar, boshinga deysin quyar edik. Olovni o'tin bilan yoqar edik. Davzoqni yonilg'isi. Davzoqni yonilg'isi odamni jismidan ekan. Kofirlarning jasadidan yonar ekan. Toshlardan yonar ekan. O'shandan o'zingizni asrang. Farzandlaringizni asrang. O'zingizni asrang. Farzandlaringizni asrang. İnsan o'zi, ahli ayoli va farzandlarini qanday qilib olovdan saqlashi mumkin? Ana qilasiz. Bu saqlash avvalo o'zidan so'ng ahllaridan jaholatni ketkazib, dunyo hayotida oqibati olovga olib boradigan turli jinoyat va gunohlardan, nodonligu badxulqliklardan, ta'lim va tarbiyaviy vositasida saqlash bilan bo'lar ekan, muhtaram azizlar. Yuqorida aytilganidek, o'zimizni nobakor hatti-harakatlardan, qiliqlardan, lavhalardan, holatlardan va farzandlarimizni nobakor, noto'g'ri hatti-harakatlardan, qiliqlardan to'sishimiz vojib ekanligi kelib chiqadi. Bir qiziq hangama bor. Biz endi uni hangama deb otini yumshatib aytyapmiz. O dengizi ortida g'arb mamlakatlarida ota-onani bolasiga bergan ta'limini, tarbiyasini huquqiy ta'qibga olingan. Aytayaptiki, otang seni ursa, tursa, senga qattiq gapirsa, palon telefonga telefon qilgin. Darrov senga yetib keladi. Xo'p, ularning maqsadi, ularni aytayotgan tilidagi gaplari. Biz yosh avlodni haq huquqlarini himoya etamiz. Bu bitta tomon, qarab turing gapini. Endi ikkinchi tomonini eshiting. Odamlarni jinsini o'zgartirayotgan badbaxtlar, noodamiylik mahluqlar bolalarni ham targ'ib etib, bolalarni jinsini o'zgartirishga ruxsat berishlikni talab etib yotibdi. Ota buvani kaltagidan aynanay. Ota buvani kaltagidan aynanay. Qo'y bolam qilmagidim bir urgan edi, o'sha menga ta'lim bo'lib qolgan umrimni oxirigacha. Meni otam Alloh rahmati urgani yaxshi emasmidi? Halidakalarga mayda qadamlarga qo'shilib ketganimdan. Ana namoyishga chiqibdi-ku. Hamma gapiryapti-ku. Oy mo'minlar, mana unisini eshiting. Qayerda gunohlar, ma'siyatlar oshkor bo'lsa, o'zi dinimiz ustun bo'lgan, adolat ustun bo'lgan, haqquq ustun bo'lgan davrlarda bular ko'cha-ko'chalarda, burchak-burchaklarda yurardi bular. G'ing etalmasdi. G'ing desin, nima kunlarni ko'rardi. Endi bu narsalar yo'qoldi. Haqquq poymol bo'la boshladi. Tartibsizliklar, e'tiborsizliklar yuzaga kela boshladi. Bundan foydalanib namoyishga o'tyapti. Bunisini eshiting. Qayerda gunohlar, ma'siyatlar, noodamiyliklar
yüzege gelse, aşkar bolsa, etibar verin, aşkar bolsa. O halka balalar keler, birincisini aytgan. Derdi bedavalar keler, onun davasını hiç kim bilmegey. Görmeyapsan mı? Sen oğlan görmeyaptın mı? Demek ki maske tak oturmuş. İkincisini aytgan. Şunday açarçilikler, şunday inkirazlar turgan ki, ulardan evvel ötken ve kegin keledigen ümmet unakangi açlikini görmegey. Ey, braderler önce biz çidelmeyimiz açlık ki. Ballarımız açlık ki çidelmeydi, ne makli yapsan olsun. Üçüncüsüne aytgan. Ularga zalimler musallat bolgay. Ularını zalimler başkargay. E derdini kaytgay desen, kimgay desen. Dat degeninin faydası kamaydı. Taklif. Taklif. Ballarını yaşlıgiden ak. Onarsaga ağdırmaylik. Onarsadan kaytaraylik. Talim bilen, terbiye bilen. E otanı katlı kolboganı yaşı. Eğer ballarga yumuşak kongüllü kısanız. Koşunlar bilen uçken. Mahallede, cancel, cemiyette. Brother. Otani Alloh taboraka va taolo kuchli qo'llar bilan, mustahkam irodalar bilan yaratgan. Buni to'g'ri tushungin mo'min. Bu bolalarning haq-huquqini poymol qilish emas. Bolalarni asrashga kiradi bu. Ana Avropada bolada bolalik qilib o'zini jinsini o'zgartirib bechora har xil gormonal dorilarni iste'mol qilib oxirda mana hozir yoshi 22 ga yetibdi haligi. O'g'ilmi endi qizmi nima deb ataladi? Endi afsusda butun dunyoga jar solyapti, umri ketdi, xazon bo'ldi. Undan na nasl qoladi, na nasab qoladi. Kim? Nima u? Ha, bu narsalar ba'zi manqurtlarga kerak bu ishlar. Bugungi kun yoshlariga juda ko'p imkoniyatlar yaratib berilgan. Yoshlarimiz bu imkoniyatlardan oqilona va to'g'ri foydalanishlari lozim. Lekin ming afsuslar bo'lsin-ki, ba'zilarining farzandlari xossatan maktab yoshdagi yigitlar vaqtlarini aksariyatini internet va kompyuter o'yinlari, PlayStation klublarda har xil nojo'ya o'yin o'ynab, insonni qalbi va axloqiga zarar keltiradigan rasm va videolarni tomosha qilib, hamda to'g'ri yo'ldan adashtiruvchi notanish kishilar bilan chalg'ib, vaqtlarini ular bilan o'tkazib, umrlarini oltin davrlarini zoyi qilmoqdalar. Bu yaxshi ularni shuni qatoriga, shuni tashkilotchilarini ham bir ta'qib etilsa edi. Bu narsani ochib yurgizganlarni bir tartibga, intizomga chaqirilsa edi. O birodar baraka topgur, seni biznesing, seni tirikchiligingga bizga e'tirozimiz yo'q. Lokin jon do'stim, jon birodarim, bolalarni maktab paytida, dars vaqtida bu joyinga kirishga ruxsat etmagin degan narsalarni, talablarni siz biz kattalar qo'yish kerak uni. Indamayapti-yu? Ha. Mo'minni bolasiga befarqlik, mo'minni bolalariga mo'min o'zini bolasiga ham befarq emas, boshqani bolasiga ham befarq emas. Mo'minni bitta qilig'i bor. Boshqa mo'minni bolasini ham xuddi o'zini mo'minni bolasidek ko'radi u. O'shancha mehribon. Agar unaqa mehribonchilik qilmayotgan bo'lsa, hali mo'min bo'lalmabdi u. Kalimalarni ko'p qaytarsin. Agar be'etibor bo'layotgan bo'lsa, ha, menga nima? Birovni bolasi deb o'tib ketayotgan bo'lsa, hali iymon kelmabdi unga. İmanı hali mükemmel bulmaktı onu. Kelimeni ayt, kaytar, gece gündüz kaytar. Şayet uşunaki hissiyatını Allah birse senge ya. Ne makot kötü yapsan? PlayStation, o uşunaki joylardan, uşunaki makallardan indemeyi öt kötü yapsan, kir içine kir. Ne makot kötü, ders beytti, bana o bol der. Nege karama yapsan? Kim eytadı onu? Onu mumun eytadı onu. Munofiq menga nima deb o'tib ketadi? Bir ikkidan kir, uchdan kir, to'rtinchining kirguningcha unaqa ish bo'lmaydi, etta sodir bo'lmaydi.
Mana mo'minning quvvati. Hozir o'sha joyga kelamiz. Shuningdek, ba'zi oilalarda farzandlarining televizor yoki telefonlardan qanday foydalanayotganiga ahamiyat qaratmaydilar. Nog'ul janjal, ha? Xotinim erkaklar bilan gaplashibdi. Xotinim mana unaqa qilibdi. Nimada gaplashibdi? Telefonda gaplashibdi. Telefonni kim olib bergan? O'zim olib berganman. Nega unda menga aytyapsan buni? Nega menga aytyapsan? Sen xotiningga telefon olib bergan bo'lsang, nega domlaga shikoyat qilasan? Birodarlar, hamoqatni ham bilmadim endi. Balki bu Albert Einsteinning fikridir. U odam gapidan o'qiganman bu gapni. Hamoqatni chegarasi yo'q deb aytgan u odam. Men aytamanki, hamoqatni ham chegarasi bor deyman. Ahmoqlikni ham chegarasi bor deyman. Haddan oshish, birodarlar, o'zi vosita olib beryapti, mana gaplash deb olib beryapti, yana xotinini itob malomat qilib beryapti. U xato. E'tibor bering. Alloh taborak va taolo oyatida aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va la taqrabuz zina." Zinoga yaqinlashmanglar. Zinoga olib boradigan ishlarni qilmanglar. Telefonlar olib bermanglar, sharoitlar yaratib bermanglar. Ma'nosiga keladi bu. Zino qilmanglar emas. Tasavvur qiling. Chanqab turgan odamni, chanqab turgan qorni och odamni oldida turgan ovqatni shuni olib yeb qo'yishi hech gap emas. U chanqab turibdi. Uni qorni och, uni to'g'ri tushunish kerak. Uni oldiga ovqat qo'ysangiz, u ruxsat bermasangiz ham urib qo'ysa haliga ovqatni. Undan injimang. U shunaqa holatda, birodarlar, unaqa narsalarni, unaqa vositalarni olib bergandan keyin o'zingizdan ko'ring aybni, o'zingizdan axtaring aybni. Shuningdek, ba'zi oilalarda farzandlarining televizor yoki telefonlardan qanday foydalanayotganlariga ahamiyat qaratmaydilar. Ularning farzandlarini o'zlari emas, balki o'sha texnik jihozlar tarbiyalamoqda. Ana endi to'g'ri bo'ldi. Ularni ota-onalar emas, o'sha texnika vositalar tarbiyalayapti. Ana endi to'g'ri gap bo'ldi. E'tirof bo'ldi. Har bir ota bolalari tarbiyasi uchun javobgar ekanini unutmasligimiz va oxiratda bu haqda aynan ota so'ralishini yodimizdan chiqarmasligimiz kerak. Ota-ona uchun 3 savolni berishi farzandi uchun vojibdir. Qayerga ketyapsiz bolam? Kim bilan ketyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Kim bilan ketyapsiz? Ikkinchisi, nima qilasiz? U yerda nima qilasiz? U yerda nima qilasiz ketayotgan joyingizda? 3-uchinchisi, qachon kelasiz? 3 savolni bermasdan bolani ko'chaga chiqarib bo'lmaydi. Qayerga ketyapsiz? Bolani kim bilan ketyapsiz? Nima ish qilasiz bu yerda? Va qachon kelasiz? Shu savolni bermagan ota-onalar, bunga qiziqmaganlar albatta javob berajaklar. Bu ishlari esa ahlini oyatda aytilganidek dozaqdan saqlash emas, balki dozaqqa ro'baro qilishdir. Bunaqa savolni bermagandan keyin ota o'zi bilan o'zi bo'lsa, ona o'zi bilan o'zi bo'lsa, bolalar bilganini qiladi. Bolada endi nimalar qilmaydi, nimalar demaydi. Hurmatli jamoat, barchamiz yosh avlod ta'lim tarbiyasi borasidagi davlatimiz olib borayotgan ishchil islohotlarni amalga oshirishda o'zaro hamjihatlik ruhida soya harakat qilsak, bu boradagi dunyoqarash va tasavvurlarni tubdan o'zgartirsak, ko'zlagan maqsad va natijalarga erishamiz. Alloh taborak va taolo marhamat qilib oyatida a'udhu billahi minash shaytonir rojim إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم
Allohi tabarak va taolo bir qavmni holatlarini o'zgartirmas, to'ul qavm o'zlarini o'zgartirmagunlaricha. Mana bu qoidadir. Oyatdir, qoidadir, hukmdir, qiyomatgacha ketadigan dasturdir. O'zimiz qanaqamiz? Qavm shunaqa. Qavm qanaqa? Jamiyat shunaqa. Jamiyat qanaqa? Davlat o'shunaqa. O'zingiz qanaqasiz? Biz qanaqamiz? Keling shu masjiddan olaylik misolni. Ko'zingizlar tushgan bo'lsa, kirib kelayotganlaringizda o'ng tomonda quduqlar qazildi. Quduqlar qazilganining sababi bu hududda kanalizatsiya yo'q endi. Hammaga ma'lum, shunaqa chuqurlardan foydalaniladi chiqindilarni chiqarish uchun. Bitta xonadonda 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 10 ta, 15 ta va hokazo masalan jamiyat yashaydigan bo'lsa, tasavvur qiling. O'sha chiqindilarimiz biz qazigan uyimiz uchun qazigan quduq qanchada to'lyapti? Endi masjidni kichi, endi e'tibor bering. Bizning uyimizda qazigan quduq bunchada to'lib qolyapti. Allohni baytiniki nima qilyapti degan fikrga bormagan xalq uchun xohlagan ishlar bo'lishi mumkin. O'zingni ehtiyojing bilan Alloh taborak va taoloni baytini solishtira olmayapsanmi? Jamiyatni o'zgarishidan umid qilma. O'zgarishdan umid qilma. Birinchidan odam jamiyatni dardini, jamiyatni, ummatni, mo'min musulmonni, jamoatni dardiga avval aralashish kerak o'zi. Aralashishi uchun iymon bo'lish kerak. Aralashganda aql bilan, ilm bilan, yaxshilik bilan aralashish kerak. Agar shunaqa aralashuvlar bo'lmayotgan bo'lsa, umid qilma. Ha, kovlab qo'yibdi. U nimaga kovlading uni? Qana qilyapsan? Bunga mablag' kerakdir. Nima qilyapsan, mo'min? Hamma qiziqish kerak u bilan. Men bitta masjiddagi holatni aytayapman. Domla bir narsani yumaloq yastiqlar ochib ketayotgan bo'lsa, unga birov indamayotgan bo'lsa, domla taqsir qayqab ketyapsiz buni? Ko'r, och anu, anaqasini och. Ko'rasan nima olib ketayotganini. Agar bizni jamiyatda, bizni masjidimizda, o'zimizni xonadonimizda o'zgarish bo'lmasa, jamiyatda bo'lmaydi. Alloh taboraka va taolo oyatida ochiq qilib, oydin qilib, o'zingni o'zgartir. Mo'min jamiyat o'zgaradi. Niyatingni o'zgartir. Dunyoda ilm fan shiddat bilan rivojlanmoqda. Har kuni kashfiyotlar qilinmoqda. Lekin shu kashfiyotlarning qancha qismi musulmonlar hissasiga to'g'ri kelmoqda? To'g'ri, jamiyatda, dunyoda o'zgarishlar, global o'zgarishlar, undan tashqari texnologik o'zgarishlar, tibbiy o'zgarishlar, vositalar, bu gadjetlar, bu har xil narsalar o'zgaryapti. Bizda sumalayning tepasida yalang'och turibdi. Ano maydonga chiqib biz palonchilarimizni namoyish qilyapti. Alam qilmaydimi? Tegib ketmayaptimi? Bir narsalaring bezovda bo'lmayaptimi? Bezovda bo'lmayotgan bo'lsa iymon qolmabdi, birodar. Kalima aytgin, yig'lagin Xudodan. Senga ham shunaqa dard kelib qolsin. Bo'layotgan ishlardan uyalishga o'tgin. Afsuski bu nisbat juda kam bo'lib, bizni ogohlikka, ilm-pan bilan yanada jiddiyroq shug'ullanishga undaydi va turtki bo'lish kerak. Bu atrofdagi ishlar mo'min musulmonga ibrat bo'lish kerak. Bizchi deyish kerak. Biz nima qilyapmiz? Nima kashfiyot qilyapmiz? Nima ilm o'qiyapmiz? Bizchi, biz. Tarixda esa musulmon olimlari dunyo xalqlariga ko'plab kashfiyotlarni taqdim etganlar. Mana shu tarix desa ketdi, boshlandi ota buvasi bilan faxrlangan Al-Xorazmiy, Al-Farobiy, Al-Bayruniy, ular tavba qildim, ruhlari bezovda bo'lib ketadi bularni gapidan. Sabab bular nuqul ota buvasi bilan faxrlangan, ko'ksiga urgan, o'zida hemiri ham yo'q, hech narsa yo'q, valo ula ham yo'q.
uyat, uyat. Bunu mu'min payqaydi mu? Faxrlanmoq yaxshi emasdir. Ulug'larni ota-bobani yo'liga yurishimiz kerak. Ularni o'rganishimiz kerak. İmam al-Buxoriyni bitta otini so'rab ko'ring, Hazrat al-Buxoriyni ismlari nima deb olam deng. Qachon tug'ilganlar, qachon vafot qilganlar deng. İmam Abu İsa at-Tirmiziyni so'rang, al-Hakim at-Tirmiziyni so'rang, Abu Mu'in an-Nasafiyni so'rang, İmam Mansur al-Maturidiyni so'rang. Kecha aytayapti, Turkiyaga bordim, o'ptasin. Voy voy domlar. Abular Abul Mansur, Abul Mansur Mansurmuş. Abul Mansur Maturidiyni juda yaxshi ko'rar ekan, yuqori ko'rar ekan, nihoyatda hurmat qilar ekan, xursand bo'ldim. Menga nima qilasan, buni aytib. Shunda ham domla o'sha kim deb so'ramayapti mendan. Ya tavba. Domla, Abul Mansur al-Maturidiy kim o'zi? Nega bular yaxshi ko'ryapti deb so'ramayapti? Muhammad ibn Muhammad ibn Mahmud Abul Mansur al-Maturidiy hazratlari bo'ladilar. 870-yilda Samarqandda tug'ilganlar. Bu odam e'tiqod ilmini, e'tiqod olamini sultonidirlar. Bu gapimiz kam gap emas bu, aniq gap bu. U odamni laqablari musulmonlar e'tiqodini isloh etguvchi degan unvonni egasi bu odam. O'sha paytda ham Mu'tazila ko'pagan, bu odam davrida yashagan davrida Hazrat Buxoriy o'lgan yillar tug'ilgan bu odam. Tasavvur qiling, bitta ulug' o'lgan o'sha yili o'sha joydan bir 15 kilometr naridan Imom Abul Mansur al-Maturidiy hazratlari tug'ilganlar. Qarang, yurtimizga berilgan barakani. Nahot shundan bilmaydi, shuni istamaydi. Yoshlarimiz esa hukumatimiz tomonidan yaratib berilayotgan ushbu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanish o'rniga gap, sumalak va boshqa marosimlarni tashkil qilish, ijtimoiy tarmoqlarda soatlab o'tirishlari orqali vaqtlarini o'tkazmoqdalar, mol dunyolarini behuda sarflamoqdalar. Shunaqa bir o'tkir mavzu bo'lib turgan paytda ilm, odob, ta'lim, tarbiya, rivojlanish, texnologiyalar, kashfiyotlar dolzarb bo'lib turgan paytda sumalayga balo bormi? Sumalayga balo bormi? Bitiruv kechasi, o'zi nimani qoyil qildilaring, endi uni bitirib qoyil qilasan endi uni. Nima qoyil qilding? Nima qoyil qilding? Ayt menga, jon domlajon. Men 10 yil mobaynida o'qidim, mana bu fanlarni bildim deganing bormi? U yana u bitiruv kechasi qilarmish u. Ahmoqligiga xotima degani. Birodarlar, bizdan ko'nglingiz injimasin. Mumkin gaplarimiz og'irroq botayotgandir. Nashlardek qadalayotgandir, lekin bu haqiqat bu. Buni aytmagan imom o'zi nima qilib o'tiribdi bu yerda? Qiziqda bu. Shuncha hukumatdan, jamiyatdan shuncha e'tibor bo'lyapti. Narsalar yaratilgan, markazlar yaratilgan, o'quvlar yaratilgan, shunga qarab yurmaydimi hech bo'lmasa? Kap-kata odamlar bunga boshchilik qilyapti. Bitiruv kechasini men o'tkazib beraman. Harom qilding oilangni ham, qolganlarni ham. Essiz ketayotgan xarajat, sarf, essiz ketayotgan umr. Bunday yig'ilishlar ko'pincha buzg'unchiliklarga ham sabab bo'layotgani internet orqali tarqalayotgan ma'lumotlardan hammamizga ayon bo'lmoqda. Ota-onalar farzandlarini bu kabi holatlardan bexabarliklari yoki ko'z yumishlari aslo to'g'ri kelmaydi. O'sha bitiruv kechasiga qaysi ota ruxsat bergan qizini, qaysi ona ruxsat bergan o'g'lini, u bizga aloqador emasmi u? Nima, yoshlarni tanqid qilsak, ularni qilayotgan ishini qoralasak, o'zimiz oqmi, o'zimiz? O'zimiz boshlab beryapmiz-ku? O'zimiz ruxsat beryapmiz-ku? Ota bitiruv kechasi bo'layotgan ekan, borsam maylimi? Balo bormi, bolam? Bitiruv kechasi bo'lib, bolam.
Koyun balam, üyetke varmayın balam diyelmeysen mi? Her bir atana perzendi, dünya baktı saadetlik, ilim, marifetlik, avru, itibarlik buluşunu haklaydı. Her bir atana perzendini dünyada baktık saadetlik, ilim, marifetlik, avru, itibarlik buluşunu haklaydı. Fakat haklaydı bizde, kımaydı. Hakla uğradı. Doğru yazıptı, haklaydı bu. Karaka, balam sizge okşayabilsin, ya uzinge okşasın balayın, koy menge okşatma balayın. Braderler, oluklar aytadı, aslar aytadı. Sen dedi, balayını özgertirilmeysen dedi. Ağrı bana dedi. Sen uzinge özgertirgin degen. Biz özümüzü özgertiremiz, balalar biz arkamızdan yürü uğradı. Biz arkamızdan kele uğradı. Biz kanaka yürsek, şunaka yürüdü uğradı. Başka ilacı yok onun. Aldı arabanı, gıldırayları ötken caydan, arka gıldıraylar ötecektirler. Kanuniyet bu. Eğer aldı gıldırayı başka tamamen, arka gıldırayı başka tamamen ketiyken bulsa bu, arabamaz bu. Muhteremizle, ben ette bir hadis bilen yakın etemiz çünkü ilallarımız var, mumun musulmanlarımızın iltimasları var. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisinin mazmunu, İmam Et-Tirmidhiy'nin Cabir ibn Samura'dan kılgen rivayetlerinin mazmunu. Kişi ferzendige adab verişi bir sağ ihsan kılıçtan afzaldir. Mümkün mu'min Müslüman imkaniyetin yoktur. Allah'ını beytige berelmeyetkendir sen. Mümkün cemiyetini kuruluşige, rivojlanışige hissa koşalmeyetkendir sen. Lekin farzandingni ta'limini berayotmading. Bilib qo'y. O'sha berayotgan ta'liming o'sha mu'min Müslümanını qilayotgan ishidan afzal ekan. Kamaytayotganimiz yo'q, afzal ekan. Alloh taboraka va taolo barchaga tavfiq bersin. Bu bilan mu'min musulmonni qalbini tindalamoqchi bo'lmadik. Mu'min musulmonni mulzam qilmoqchi bo'lmadik. Biz mulohazalarimizni aytdik. Dinimiz nuqtai nazaridan ularga o'zimizni ehtimollarimizni yetkazdik. O'zimizni e'tiborlarimizni, mulohazalarimizni yetkazdik. Ey Allohim, bizni isloh etib qo'ygin. Bizni amallarimizni go'zal qilib qo'ygin. Va bizga ma'nant etib, farzandlarimizni, avlodlarimizni, ta'limlarini, tarbiyalarini isloh qilib qo'ygin. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yo'llaridan, ulug'larni, azizlarni yo'llaridan, izlardan yurib borishlarimizni barchamizga nasib etib qo'ygin. Allohim, bizni dunyoda, oxiratda sharmanda etmagin. Inshaalloh bu mavzularga yana qaytajakmiz.